Dasturimiz davom etadi. Avtomashinalar boshqarish huquqi haydovchilik guvohnomasi bilan o'z tasdig'ini topadi. 2017-yil 1-oktyabrda milliy haydovchilik guvohnomasining yangi namunasi joriy etilgandi. Oradan 5 yildan ko'p vaqt o'tdi hamki, fuqarolar eski namunadagi hujjatni yangisiga almashtirishga ulgurishmadi. Gohida Ichki ishlar vazirligi va Davlat xizmatlari markazi o'rtasidagi integratsion tizimda muammolar kuzatildi. Ko'p hollarda avtomashina egalarining o'zlari ham hujjatni yangilashga shoshilmadi. Oqibatda bir necha bor almashtirish muddatlari uzaytirildi. Xo'sh, tizimdagi hozirgi holat qanday? Yana qachongacha avvalgi guvohnomalardan foydalanish mumkin? O'zbekiston ko'chalarida mashina boshqarayotgan millionlab insonlarning haydovchilik guvohnomalari hali hanuz eski ko'rinishda. Ularni yangisiga almashtirish jarayonida turnaqator navbatlarning yuzaga kelmasligi, insonlar uchun munosib sharoitlarni hozirlash maqsadida haydovchilik guvohnomalarini o'zgartirish muddati yana uzaytirildi. Almashtirish muddatlari guvohnoma va texnik talon berilgan yilga bog'liq ravishda 4 sanagacha etib belgilangan. 10-yilgacha eski haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan fuqarolar 2023-yil 31-mart holatigacha yangi namunadagi milliy guvohnomalarni olish imkoniyatlari mavjud. 2010-yildan 2012-yilgacha eski namunadagi milliy guvohnoma egalari 2023-yil 30-iyunga qadar almashtirishdi. 2013-yildan 2015-yilgacha eski guvohnomalarni 2023-yil 30-sentyabrgacha almashtirish imkoniyatlari mavjud. 2015-yildan bu yog'iga eski namunadagi guvohnoma egalari 2023-yil 31-dekabrgacha almashtirish imkoniyatlari mavjud. Haydovchilik guvohnomalarini yangi namunadagisiga almashtirish uchun hududiy ichki ishlar boshqarmasining vakolatli bo'limlariga yoki davlat xizmatlari markazlariga murojaat etishingiz mumkin. Sizdan faqat haydovchilik guvohnomasi, talon, pasport talab etiladi. Maxsus xonada suratga tushib, imzo chekkaningizdan so'ng haydovchilik guvohnomasini yangilash uchun davlat boji sifatida bazaviy hisoblash miqdorining 70% teng mablag'ni to'laysiz. O'sha paytning o'zida yo'q, yangi guvohnoma egasi bo'lasiz. Haydovchilik guvohnomasini 2005-yil olganman, BSD toifasida. Shuni almashtirishga keldik hozir. İşimiz tez bitdi. Birinchi haydovchilik guvohnomasini 2006-yil olganman. Shu yilning mart oyigacha almashtiriladi deb aytishdi. O'shanga vaqt ajratib keldi. O'tgan yili o'zi chiqqandi bunaqa qonun qoidalar. O'tgan yillari odam rosa ko'paydi bo'ldi. Kelganingizda 500-chi, 600-chi bo'lib ketuvdingiz navbatda. Ha, bugun mana keldi. 10-tadan oshiq odam emasda oldimda. Muddat uzaytirilmasdan avval o'tgan yildagi kuzatuvlarimiz davomida davlat xizmatlari markazlarida tizimning kuniga bir necha marta o'chib qolib, odamlar vaqtining behuda sarf bo'lishi guvohiga aylangandik. Tizimdagi mas'ullarning aytishicha, dasturiy ta'minot ustida ishlar olib borilgach, uning tezkorligi va barqarorligi ta'minlangach, ayni damda bunday holatlar kuzatilmayapti. Haydovchilik guvohnomasini olish uchun ariza berishda texnik jihatdan muammolar mavjud emas. Tizim uzluksiz ravishda ishlash yo'lga qo'yilgan. Fuqarolar aholimizni milliy haydovchilik guvohnomasini yangi namunadagisini almashtirishga ulgurmagan fuqarolarimiz muddatlarida murojaat qilish imkoniyatiga egalar real vaqt rejimida suratga tushib, ma'lumotlari anketa to'ldirilgan holatda tizimga yuboriladi. Eslatib o'tamiz, belgilangan muddatlarda yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasini olmasangiz, foydalanayotgan guvohnomangiz o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblanadi. Azizaxon Ilyosxonova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.